Дастурмызда давом етеді. Өзбекистан Республикасы Милли Гвардиясы бөліммәләрі томандан жойлардаги ахолы бандликке көмекләшіш маркезлер білен хамкорлікте, яшларны іш білен тамилләш барасты анық чора тадбірлерді амалге ашырмақты. Бұның біргені мысалыны Ташкент вилоятыда бір йиллік мүддәтлі харби хызматтан қайткен 182 нафар яшларны бандликке көмекләшіш маркезі білен хамкорлікте іш білен тамилләгені де хам көршіміз мүмкін. O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Toshkent viloyati xodimlari xizmat olib borayotgan blokpost, to'siq, karantinga joylashtirilgan xonadonlarni qo'riqlashni ta'minlashda viloyatdan 182 nafar muddatli harbiy xizmatni tugatib qaytgan yosh fuqarolar yordamchi posbon sifatida jamoat ishlariga jalb etilib, ish haqqi bilan ta'minlandilar. Ishga jalb etilgan yoshlar xodimlar bilan birgalikda har kuni hududdagi bozorlar va o'rnatilgan blokpostlarda ichki ishlar xodimlari bilan xizmatlarni olib borishmoqda. 59-69 sonli farmoyishga asosan hozirgi pandemiya davrida Olmaliq shahri bo'yicha harbiy xizmatdan kelgan fuqarolarimiz bor. Vaqtinchalik ish bilan ta'minlash maqsadida karantinga olingan oilalarni himoya qilish, o'sha Milliy gvardiya xizmatchilariga biriktirishga hozir jalb qilganmiz. Blokpostlarga jalb qilganmiz, o'sha yordam sifatida biriktirishga harbiy xizmatdan qaytgan fuqarolarni vaqtinchalik ishlarga olganmiz. Mehnat vazirligimiz tomonidan ajratilgan jamg'armamiz hisobidan oylik maosh to'lab beriladi. Olmaliq shahrida yashaydigan Isanbayev Ramziddin yaqinda muddatli harbiy xizmatni tugallab uyiga qaytgan edi. Uning xizmatdan kelishi bilanoq ish bilan ta'minlanganligidan onasi Parpiva Qutbunisaya juda ham mamnun. Mana o'g'lim yaqinda harbiy xizmatdan qaytib keldi. Gvardiya xodimlari uyimizga kelib, oilamiz bilan tanishib, o'g'limni ishga olishdi. Hozirgi kunda mana o'g'lim Milliy gvardiya xodimlari bilan birga ishlamoqda. Bundan juda ham xursandman. Mamlakatimizda uyushmagan yoshlarning ta'lim tarbiyasiga e'tibor, ularni ish bilan ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar har qachongidanda jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Shunday ekan, yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni mehnatsevarlikka, hunar egallashga o'rgatish, ustoz-shogird an'analarini davom ettirish bugunning muhim vazifalaridan hisoblanishini unutmasligimiz darkor.